مسافرلیک اوزو آسان مست، لیکن مسافرلیک بلن این بر بر باره او قصه ناییده ده این ده لگه بزه o'zbeklarimiz uchun biz xalqimiz uchun ko'payapmiz-ku. Biz O'zbekiston bozori kichkina bo'lib qoldi. Kengayishga majburmiz. Men o'sha bir intervyuda ham aytgandim. Gollandiyalar ham Yevropada eng haliga ko'p tarqagan xalqlardan bittasi Gollandiya. Butun dunyoga nemislar tarqamagan, gollandlar tarqagan. Nimaga? Chunki aholi kichkina. Ularga bozor kerak. Bozor kerak bo'lganda tarqoramiz-da. Lekin nima bo'lgan taqdirda ham biz o'zbeklardagi bir biz ham urf-odatiy, ham diniy bir yondashishimiz bor. Biz vatanni sevamiz, qatta bo'lsak ham. Lekin ming afsus, vatandoshlar bir-biriga hurmatsizlik ko'p ko'ryapman. Shu agar yana ham kamroq bo'lganda edi, bir-birimizga ko'proq hurmat ko'paygan edi, balkim haqiqatda birlashganda bir kattaroq narsalar, yaxshi narsalar bo'lib ketish kerakmi, lekin deyman-da, endi bor mening fikrim. Hayotidan xabardorman albatta. Ko'pchilik qaytib turib O'zbekistonga qaytib kelyapti. Qatta oson. Non topish hamma joyda qiyin. Qatta oson. O'zimizda ham ishlasangiz non bor aslida. Endi to'g'ri betda haligi non slivichni yoki kolbasa bilan non. Hatto endi quruq non bilan yog'ingni, oshingni topyapsan. Lekin hamma joyda ish kerak. Qiyin ahvolda bo'lsa bo'lmasa bularni misol O'zbekistonda ancha munchasi qayta o'zida ishlayapti. Tushunyapsizmi? Lekin bir xilgi odam, hammani demayman, bir xilgi odam betta ko'cha shipirishga uyalmaydi, birov-birov tanimaydi. Atta voy palonchi ko'cha shipiryapti deb aytadi. Chunki yana bir aytyapman, bir-birimizni cho'qiymiz. Lekin qiyin ahvolda emas. Chunki Rossiyani o'zi ham oson ahvolda yashayotgani yo'q hozir. Dunyoni qatida oson hozir. Qatkadir borsa dinni tegadi, qatkadir borsa nafsoniyatinga tegadi, qatkadir borsang urf-odatinga, qatkadir borsang millatchilik. Dunyoni hamma burchakkasi shunaqa bo'lib qoldi hozir. Shuning uchun hammaga qiyin deb o'ylayman va men o'ylayman, baribir nima bo'lgan taqdirda ham biz bir-birimizga duo qilamiz. Men hammalarga qo'limdan kelganicha Alloh meni eshitadi inshaalloh, duo qo'yman, sabr bersin, omad bo'lsin. Oldinlari ayollarni dardlarini ko'p olib chiqardingiz, deylik qop ko'targan ayol, mardikor ayol. Keyingi paytlar faqat qanaqadir baxtga yo'g'rilgan qo'shiqlar bo'lib qoldi. Yo'q, men ayollarga ko'p aytaman, ayollarimizdan xafaman. Ona deb aytishga men endi shu necha yildan beri ona deb aytmay qo'ydim. Mana endi ona deb aytyapman. Ayollarimiz o'zi qo'pollashib ketdi. Erkaklashib ketdi. Tushunyapsizmi? Ayolligi qolmayapti. Bolalar ona deyman, so onalar mundoqa qurtoy bo'lyapti hozirda, endi anaqa bo'lib. Endi mana hozir yana mana o'zim ham o'zgarishim kerak edi psixologik anaqasidan-da, ko'nikishim kerak edi. Qandoq qarayapti, o'rganib chiqmagungacha aytolmas edim. Ana endi hozir baribir bilyapman, nima bo'lgan taqdirda ham bu maskan orqasida baribir katta ayol yotadi. Ular muhtoj shu qo'shiqlarga, buni sekin-sekin ko'ryapman va ayollar haqida yangi programmada qo'shiq bor O'zbekistonda. Bu yangi programmaga tayyorgarlik qilinyapti, atta bor.